Kanaka baxtli odamlar bor, otajonimga, akajonimga, ukajonimga, ayolimga, kelinimga. Men ikkita toychonni ko'rasizlarmi? Ey, hozir yana uchtasini ko'rsataman sizlarga. Assalomu alaykum. Beshta mashina bitta xonadonga ketyapti, akalar. Qani chiqaveramiz, bo'lmasam akalar, eshikni ochinglar bolalar, deydi. Bunaqasi bo'lmagan, to'g'risi, men vobshe shokdaman. Bitta xonadonga 5ta sovg'a, hammasi mashina. Gap bo'lishi mumkin emas, otajonimga. Oq kengisi. Ukajonimga gap bo'lishi mumkin emas. Ayolimga. Voy, mashinalar chiqib ketishini qaranglar, havaslarni keltirib. Voy. Kelinimga, kelinlariga bor ekan, gap bo'lishi mumkin emas. Alloh rozi bo'lsin. Umid aka degan odamdan Alloh rozi bo'lsin. 5ta mashina mana ketdi. Bitta xonadonga bilmayman qanaqa quvonchli kunlar bo'ladi. Okay, sizdan o'rganadigan narsalarimiz ko'p ekan. Okay, bosing, rosa xursand bo'ldim menimcha. Obunachilarga ham rosa yoqdi bu narsa. Mitaga keyin safar bojaga ham oshingsan chiqmasin, okay. Gap yo'q, respekt.